O'z avtosanoat aksiyadorlik jamiyati kooperatsion aloqalarni kengaytirish maqsadida tadbirkorlar, sanoat mahsulotlari ishlab chiqaruvchilarini hamkorlikka taklif etmoqda. Maqsad avtomobillarni ishlab chiqarishda foydalaniladigan butlovchi qismlar, xom ashyo va materiallar tayyorlashni yanada ko'paytirish hamda mahalliylashtirish darajasini oshirishdan iborat. Dastlab UzAvto Motors va unga butlovchi qismlar yetkazib beruvchi korxonalarning mingga yaqin mahsulotlar yarmarkasi namoyish etildi. Qolaversa, tadbir doirasidagi uchrashuvlar sanoat mahsulotlari ishlab chiqaruvchilar o'rtasida hamkorlik munosabatlarini o'rnatish bo'yicha muzokaralar maydoniga aylandi. Сегодня приехал на эту выставку ознакомиться с тем, какие Men ushbu ko'rgazmaga UzAvto'da bugungi kunda qanday tendensiyalar mavjudligi va biz uchun qanchalik foydali bo'lishi mumkinligi bilan tanishish uchun keldim. Shuningdek, muhim hamkorlar bilan aloqalarning yangi yo'nalishlari va istiqbollari haqida ma'lumotga ega bo'ldim. Bu bizning ushbu tadbirga birinchi marta ishtirok etishimiz. Bu yerda o'zimiz uchun ko'plab yangiliklarni ko'rdik. Tashkilotchilardan minnatdormiz. Biz bu yerga Xitoy va O'zbekiston o'rtasidagi yaqin hamkorlik tufayli keldik, chunki ikkala davlatning ham iqtisodiy ham ijtimoiy siyosatlari, islohotlari o'zaro o'xshash. Bu yerda ayniqsa importni mahalliylashtirish va investitsiyalarni jalb qilish sohasida ko'plab salohiyatli biznes imkoniyatlari mavjud. Biz O'zbekistonda faoliyat yuritayotganimizdan faxrlanamiz va UzAvto kabi mahalliy ishlab chiqaruvchilar bilan birgalikda har ikki davlatning rivojlanishiga hissa qo'shishimizga ishonamiz. Tadbirdan ko'zlangan asosiy maqsad potensial hamkorlar va ishbilarmon doira vakillari bilan ochiq hamda samarali muloqot o'rnatish, soha rivojiga daxldor mavzularda qizg'in muhokamalar olib borish, shuningdek, mahalliylashtirish bo'yicha ilg'or loyihalarni qo'llab-quvvatlashdan iborat. Tadbirda tashkil etilgan maqsad bu yerda mavjud ko'chmakorxonamiz vakillari, yangi tadbirkorlar kerak bo'lgan savollarga javob berib, shu kungacha UzAvto Motors tomonidan mahalliylashtirilmagan butlovchi qismlarni ko'rsatib bermoqdamiz. Kelinglar, hurmatli tadbirkorlar, bunday imkoniyatlardan foydalanish uchun kelib, bemalol o'zingizlar bevosita qatnashib, mahsulotlarni ko'rib, barcha ko'maklarda biz yordam beramiz. Ma'lumot o'rnida ushbu yarmarka 5-aprelga qadar o'tkazilishi rejalashtirilmoqda.